Super mega chegirma narxida metan, super mega chegirma narxida propan. Siz endilikda propan qo'ysammi, metan qo'ysammi deb o'ylanib yuribsizmi? Bitta video обзор da ikkalasini ham ma'lumotini berib o'tamiz, narxi bilan. Qaytarib o'tamiz. Bu 12 avtomobilimizda siz 85-90 ming so'm pulga bemalol 280-300 kilometr yurib o'tishingiz bo'ladi. Faqatgina 90 talik metan qo'ysangiz, faqatgina установка ni tanlovni to'g'ri qilishingiz kerak. Kafolati bilan agar shunday xizmat kerak bo'lsa, biz sizga qilib beramiz. Запаска ni olishda ham hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Chanalarni ham baquvvat qilib qo'yib berdik. Xo'p, bu 12simizga keladigan bo'lsak, bu avtomobilimizda bemalol 700 dan oshiq kilometraj yurib o'tsangiz bo'ladi. Faqatgina Belarusiyani kafolatli bo'lgan 65 talik ballonni qo'ysangizgina. Ahamiyat berib qo'ysangiz, запаска lar ham hech qanday muammo qilmaydi. Agarda mana shu установка lar narx-navosi qiziq bo'lsa, bitta obuna bo'lib qo'ying. Sirdaryo Metangaz har qanday turdagi avtomobillarga siz xohlagandek sifatli propan va metan установка qilib beramiz. Qaytarib o'tamiz. Bunisi атмосферный, bunisi turbina. 24 ga 7 mega chegirma narxda sizga o'z sifatli ishimizni taklif qilib qolamiz.